yo'llarda inson salomatligini asrash, harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha belgilangan vazifalarni yanada sifatli amalga oshirish maqsadida ilg'or tajribaga ega bo'lgan mamlakatlarning yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi amaliyotini o'rganish va bunday ilg'or tajribalarni kelgusida mamlakatimizda joriy etish borasida bir qancha samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Xalqaro hamkorlikni kuchaytirishga bag'ishlangan navbatdagi uchrashuv Turkiyaning Hamkorlik va koordinatsiya agentligi vakillari ishtirokida bo'lib o'tdi. Ayni vaqtlarda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati binosida soha mas'ullari hamda Turkiyaning hamkorlik va koordinatsiya agentligi vakillari ishtirokida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha o'zaro hamkorlikni yanada kuchaytirishga bag'ishlangan uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Uchrashuv davomida tomonlar yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha o'z takliflarini bildirib, kelgusida doimiy ravishda tajriba almashish hamda o'zaro hamkorlikni yanada kuchaytirib borishga kelishilib olindi.